Men bu menman. Men hech qachon boshqa insonga aylanib qolishni istamayman. Men o'zligimni shunchaki boshqalar uchun o'zgartirmayman. Chunki men bu menman. To'g'ri, men eng zo'r emasman. Lekin ishoning, men o'zimda har kuni tinimsiz ishlayman. Men o'zligimning eng yuqori cho'qqisiga chiqmoqchiman. Va bu ishni men o'z harakatim evaziga o'zimning yo'nalishim bo'ylab erishaman. Men bu menman. Sizning xotira yoki taassurotingizda qolib ketgan inson emas. Siz kelajakda qanday odam bo'lishini taxmin qilgan inson emas. Men kelajakda o'zim tasavvur qilgan insonman. Chunki men bu menman. Men o'z qarorlarimni faqat o'zim qabul qilaman. Men hech qachon kimgadir suyanib yashamayman. Men doim o'z yo'limda yuraman. Bu har doim ham oson emas. Lekin ishoning, o'zgalar bilan noto'g'ri yo'lda yurgandan ko'ra, to'g'ri yo'lda yolg'iz yurgan anchayin afzaldir. Men bu menman. Men bardoshliman. Men yuksak qalb sohibiman. Men hech qachon o'z-o'zimni aldamayman. Men taslim bo'lish nima ekanligini haligacha bilmayman. Men bu menman. Men nafas olar ekanman, harakatdan bir soniya ham to'xtamayman. Men maqsadlarimga erishmagunimcha ularni ta'qib qilishni to'xtatmayman. Men qanday bo'lsam, shunday bo'lganim uchun hech kimdan uzr so'ramayman. Men bu menman. Men sizni, shu jumladan barchani qanday bo'lishsa shundayligicha qabul qilaman. Bu men. Tanishganimdan xursandman.